Ko'rdik. Zarnigor? Voy! Voy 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 voy. To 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 jim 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 tur. Voy voy jim tur. Baraka topkur jim. Ustoz, ana bolalar manimcha hammasi og'zim yopib ketishdi. Ustoz, qarang, men ko'p gapiraman deydi. Ko'p gapirmang, ana ustoz, qarang, yana BBC ham deyishdi. Men BBC emasman, ustoz, qarang, hammasiga nimaga bog'lab ketishadi mani og'zimni. Jim, Ey, yana jim ustoz tur. Chaqimchi ham deyishadi. Men ustozga aytib beraman desam, ana chaqimchi deyishadi. Ustoz, Yechib olaman, jim turgin. Ustoz, bularni jazolamasa bo'lmaydi, ustoz. Jazolash kerak hammasini, ustoz. Qulog'im eshitmayapti, jim tur. Gaplarim ko'p-da. Ey, ustoz, hammasini gapirish kerak-da. Ustoz, hammasini jazolab tashlaylik, ustoz. Mana shuni yechib olaylik, keyin gapirasan. Umuman ishonishmadi, ustoz, ishoning. Hammasi mana shunaqa narsalar qilishadi. Ustoz, men unaqa qilishadi. Menga ko'p gapirasan deyishadi. Ko'p gapiring, yana ustoz, men BBC deyishadi. Men BBC emasman. Ana. To'g'ri qilibdi, ko'chlab ketib. Ajab qilibdi, hop qilibdi. O'tir shundoq. Voy boshim. Jim o'tir. Shunaqa ham to'xtamay gapiradimi? Chaki. Jim bo'l. Battar bo'l. Ajab bo'pti. Telefonim yo'q. Ber telefoningni. Voy, kim telefon qilyapti? Shu zamonda kim ekan a? Rayona? Ha? Alo? Alo. Namuncha telefoningizni olishingiz qiyin. Voy voy, qo'limda narsalar bor edi. Qayerdasiz? Bozordan kelyapman. Ha, bozordan chiqdingizmi? Hamma narsani oldingizmi? Oldim. Anig'a? Ha, hech narsa esimdan chiqmadi lekin. Hech narsani esingizdan chiqarmadingizmi? Yo'q, aniq esimdan chiqarmadim. Kim bilansiz? Hech kim yo'q. Kim bor oldingizda deyapman? Tergab qopsanmi mani Rayona? A, bozorga kim bilan birga keluvdingiz? Voy, seni bozorda qoldirib ketma. Voy, qayerdasan? Qayerdasan? Qayerda bo'lardim? Bozor eshigini tagidaman. Ha. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hech qayerga ketma. Hop, hozir boraman. Ey, narsalarim. Rayona. Yaqinda o'zini ham esdan chiqarib qo'yadi. Qo'y. Qo'y. Korobkani. Screenshot qil. Gitara ham bor. Vau, zo'r narsa ekan-ku. Voy. Naushnikmi? Screenshot qilgan narsa paydo bo'lib qolyaptimi? Ha? Voy. Zo'r-ku. Hozir yana qilib ko'ramiz. Hozir mana. Voy. Nom nom. Qoyil, yes. Men boyib ketdim. Voy. Boyib ketdim. Mazza. Kimga mazza? Mehrizga mazza. Hech kimda bunaqa telefon bo'lmasa kerak. Ana. Voy, joy to'lib qoldi. Oh no. Uf. Ana. Voy, shirinlik qani? O'chirgan narsam yo'q qo'yaptimi? Hozir boplaymiz. Ana bo'lmasa. Tavba qilsam, ikkita opa singil ikki xil. Nima gap? Iqbol, qalaysan? Qalaysan, Umid? Ketdimi? Qayerga? Bugun o'tirishimiz bor edi-ku bola bilan. Voy, bugun men Samarqandga ketaman. Ertaga musobaqam. Nimada ketasan? Avtobusda. Mana otlanib olganman, narsalarim bor. Mayli, bo'pti, yaxshi o'rinlarni olib kel. Rahmat. Xayr. Endi bu xabarni boshqalarga ham tarqatish kerak. Mana. Voy, mana qara, men kiyim so'ru. Assalomu alaykum aka. Qandaysan aka? Qalaysan aka? Assalomu alaykum. Yangilikni eshitdinglarmi? Qanaqa yangilik? Umidjon o'rtog'im bor-u. Ha. O'sha Amerikaga musobaqaga ketayotgan ekan. Rostdan. Hozir u aeroportga ketayotib samolyotda uchib ketar ekan. Samolyotda ketadi, mashinada ketmasa kerak. Ha. Xabar tarqatib qo'yayotgandim. Mayli, bo'pti. Ha, bo'pti, bo'pti. Bo'pti, bo'pti. Omadi kelibdi, ha, yomon. To'xta, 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 to'xta. Yangilikni eshitdingmi? Qanaqa yangilik? Umidjon sinfdoshimiz bor-u. Ha, ha. O'sha Amerikaga musobaqaga ketayotgan ekan. Voy, yo'q, rostdan. To'xta, to'xta, to'xta. Ha, alo? Bilol, yaxshimisan? Ha? Ha, musobaqamizga boradigan avtobusimiz bor-u. Buzilib qopti. Voy, Musobaqaga ertaga boraveramiz ekan. Yomon bo'pti. Ha, ana o'tirishimizga bor-u. Shunga boraman, qaytaman. Xo'p, bo'pti, bo'pti, xo'p, xo'p, xo'p. Voy! Voy, nima bo'pti? Umidjon o'rtog'imiz bor-u, aytuvdim-u. Ha? Samolyotda uchyapti deb. Samolyotda halokatga uchrabdi. Voy, bechora o'rtog'im. Voy! Men ketdim, qolganlarga tarqataman, sen ham tarqatgin, xo'pmi? Ha, xo'p. Voy, bechora Umidjon, voy bechora. Voy. Paroxodda teshilib cho'kib ketibdimi? O'zga hech narsa qilmabdimi? Akula qo'ylabdimi? Tishlamabdimi ishqilib? O'ziga hech narsa qilmabdimi, tirik ekanmi? Tez yordam mashinasi dumalab ketibdimi? Ishqilib kasalxonaga yetib olishibdimi? Kasalxonada ekanmi? Uydamikan? Ketdik, ketdik. To'xtali. Uyni oldiga kelish shart emas edi. Yaxshimisizlar? Ha, yaxshi, yaxshi, rahmat. Tinchlikmi? Sen halokatga uchrabsan. Men halokatga uchrabman. I? Qanaqa halokat? Sen Amerikada samolyotda uchib ketmaganmiding? Qanaqa Amerika? Men Samarqandga ketayotgandim, avtobusim buzilib qoldi. Paroxod teshilmaganmidi? Yo'q. Qanaqa paroxod? Akula seni yeb qo'ymaganmidi? Qanaqa akula? Bo'ldi. Sal vahima qilyapman. Uzr. Yusuf akam kompyuterxonaga ketib qoldi. Yo'q, menga qarama. Qilib qo'y, ketdi. Alo? Ha, o'rtoq. Mahallaning boshlig'i kompyuterxonagami? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, hozir boraman. Ha! Odam cho'chitib yubording-ku. Qochay. Alo? Ha, ozgina urushlanib qoldim-da. Bilasanmi, singlimni? Shpion. Hozir borib qolaman, voy. Ha, aka. Voy, yuragim. Qatlidan paydo bo'lib qolaverasan. Voy. Mana. O'sha. Faqat hech kimga aytib qo'yma, xo'pmi? Tuya ko'rdingmi? Yo'q. Xo'pmi? Bo'pti. Bo'pti. Hop. Vaqtli keling faqat. Hop. Bo'pti. Man ketdim. Opa, shirinlikdan oling. Voy. Qayerdan olding? Topdim-da. Ha. Yusuf. Opa. Yusuf akam kompyuterxonaga ketib qoldilar. Nima? Voy. Voy, to'xtab tur. Men hozir adamga telefon qilay. Aka, kechiring. Aytib qo'ydim. Hozir mana o'g'lingiz qayerda yuribdi? Ha, kompyuterxonada yuribdi ekan. 6, 7, 8 hisob. Boruring mana shu bilan. Ada. Urishmasdan o'rgating. Qanaqa o'rgatish kerak ekan bo'lmasa? Xo'p, qara. 2 karra 2 necha bo'ladi? 5. Voy. 2 karra 2 mi? Qanaqa 5 bo'ladi? 2 karra 3. Hisoblagin Ali. Hisobla. 2 karra 3. Ha, 2 karra 3. 7. Qanaqasiga 7 bo'ladi? 2 karra 3 a? 2 karra 2 ni ham bilmasang, 2 karra 3 ni ham bilmasang. Qanaqa qilib? Hey, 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 hey. Hey, nima u baqir chaqir? Nima to'polon, nima janjal? Nima meni erkatoy bolamga baqiryapsan? Voy! Bunis 2 karra 3 ni ham, 2 karra 2 ni ham bilmayapti. Shunaqami? Bo'lmagan gap. Sen bolaga baqiryapsan, shuning uchun shunaqa deyapti. Qani? Mana o'zi sinab ko'ring. 2 karra 2 necha? Necha bo'ladi? 5. 5. Sandan uyalyapti. Qani bor chiqqin. Xo'p. Baqirib o'rgatadimi? Shirin bolam o'zimmi? Mendan o'rganinglar o'rgatishni. Mayli, xo'p. Hey, gapiraveradi bular. 2 karra 2 necha? 5. Yo'q, sen menimcha yaxshi eshitmading. 2 karra 2 necha? 5. Yo'q, yetmadi. Qanaqa 5 yetdi? Bolam, yaxshilab eshit, xayolingni jamla. Necha? 1 2. Shunga yana qo'shsa necha? 5. O'zing 5san. Qanaqasiga 5 bo'ladi? 2 ga 2 ni qo'shsa necha? Ha? 5. 5 emasmi? 8 mi? Oy! 1 2 3 4. 2 karra 2 to'rt ekan. Necha? 6. Mana shu bilan bir uraymi? Ey, Shahrizoda! Hadi. Ey, chiqib ketdimi? Nima qilyapsan? O'tir, o'rgat o'zing. Ada. Urishmasdan o'rgating. Qanaqa o'rgatish kerak ekan bo'lmasam? Aytdingiz-ku, urishmasdan o'rgatsa bo'ladi deb. Men yo'lini bilaman. Shuncha payt bilmagan yo'lini endi qatdan bila qolding? Yoki javobini to'g'ri aytasan, yoki PlayStation'dan quruq qolasan. Xo'sh. 2 karra 2 necha bo'ladi? Vohma qilmang. 2 karra 2 4-ku. 2 karra 3 necha? 2 karra 3 6. Ana, ada. Urishmasdan o'rgatsa bo'ladi. Hammani ovora qilmasdan. Shuni vaqtida qilsang bo'lmasmidi? Mayli, shug'ullanaveringlar. Asablarim. Xo'sh. Davom ettiramizmi?